Telefoningizni tunbo'yi zaryadkada qoldirishingiz noto'g'rimi? Bir necha yillar avval smartfonlar smart bo'lmagan va qachon zaryad to'lgan, qachon quvvat kerak ekanligini bilmagan. Shuning uchun zaryad to'lishi bilan quvvatdan uzilishi kerak bo'lgan. Telefonni kechqurun bilan zaryadkada qoldirish noto'g'ri degan gap shundan kelib chiqqan. Hozirgi zamonaviy smartfonlar hammasi smart, qachon zaryad to'lgan va qachon quvvat kerakligini biladi va zaryad to'lishi bilan quvvat kirishini to'xtatadi. Shu kabi noto'g'ri fikrlarga ishonmang va kanalimga obuna bo'ling.